Salomsizlar. Ha, bizlar, bizlar. Men sizlarga ish taklif qilgani kelgandim. Uy qurish kerak, 12 etajli. Ishlari sifatli chiqishi kerak. O'zi biror marta dom qurib ko'rganmisizlar? Ha, quramiz bizlar. Juda katta, katta binolar qurganmiz. Agarda siz soch-soqol o'stirmoqchi bo'lsangiz, hozirgi kunda 5%lik, 10, 15-16%lik minoksillarimiz bor. O'zbekiston va Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz bor. Zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, pastdagi WhatsApp nomerlardan zakaz qilishingiz mumkin. 100% original tovarlar Nurli Market internet magazinida. 13 qavatli dom bo'lish kerak. Juda sifatli chiqish kerak. O'zi sifatli dom qurib olasizmi? Ha, bizning O'zbekistonda eng sifatli ustobzlar. Bizda ol qurgan uylar ol yiqilmagan. Hali bu kuchi qurib beraman, yiqindi qilibsam uydiraman. O, telefoning nimaga sindirding? O'tgan safar qurgan uyimiz yiqilibdi, jim-jim tushdi. Sizlar o'zi bo'lsangiz, maoshingiz 10 ming dollardan iborat bo'ladi. Bu katta kompaniya bu. Erta bir kun xudo ko'rsatmasin, domla yiqilib ketsa, uyimiz ko'yadi bizani. Bu bizning megapolis proyektimiz. Buning birinchi qavati polni magazin bo'ladi, 13-chi qavati esa pink house bo'ladi. Kechirasiz, bu kompaniya oti nima bu? Iskandar Buildings. Man ketdim. Hey, to'xta. To'xta. Balki shu safar yiqilmas, qurib ko'raylik. Yo'q. Baribir yiqiladi. Biza qurgandan baribir yiqiladi. Bu vaziyatdan hech qachon chiqarmaymiz. O'zimizni do'm qilib tiklab qo'yadilar bu yiqilsa. Davay, sur ketdi.